Assalamu alaikum bayate. Assalamu alaikum. Hazım, sizni bir yo'qla deb kelgandim bayate. Ha, yaxshi, yaxshi. Sen meni oldimga bekordan bekor kelmagan bo'lsang kerak. Bitta yarim tash bilan kelgansan. Xo'sh, nima kelding? Ha, ana dandon sopli pichog'ingiz bor-ku? Ha. Shu sinib qolgandi. Shuni aytgani kelgandim bayate. Xo'sh, undan keyin nima qilsin deb? Ro'zg'orda mana pichog'imdan boshqacha qurib ketganmiz. Hozir dengizni terisini ishlayotgan edik. Suyakka tegib sinib qoldi. Xo'sh, undan keyin tozan tersin nima ishildilar? Ha, shoshib qoldik-da. Ulgandan keyin bekor ketmasin deb tersini sinib qo'ya qoldik. Badaringa la'natlar. Itim nima qilib o'ldi? Qarog' uyonning ustini ko'payib qo'ygan ekan, buka bo'ldi. Qarog' uyonning hayoti ekan. Qarog' uyonning ustini unga kim berdi? Ha, begona ot emas, o'zimizning to'riq qashqaning ustida xo'jayin. Hay bola, og'zingga qarab gapir. To'riq qashqaning desa bo'ladi.